Do'stlar, biz bugun sizlar bilan birgalikda o'sha akkauntda Harri Keynni kuchaytiramiz, do'stlar. Mana men koshlar yig'ib qo'yganman birozgina, ular yetmaydi. Lekin pul qo'yishga baribir kuchaytiramiz. Xo'sh, bu yerda 65 ta tanga mana bu futbolchi kelibdi, olib olamiz buni. 145 taga bitta yetmayapti-ya. Sotib yuboramiz hozir buni. Qani? 11 taga tushdi. Qani u endi? Do'stlar, bitta video sal cho'zilib ketsa ham bitta unaqa ko'rib olishimiz kerak, chunki biz mana bu 145 talikdan ham olamiz. Mana 15 sekund shu oldinroq ko'rib olsam bo'lar ekan, do'stlar. Uzr so'rayman buning uchun. Salgina video cho'zilib ketadi bu birozgina. Hozir mana sotib olamiz buni va yana sotib yuboramiz. Mana bu yoqda mana. Buni ham Phoenixga sotib oldik. Ana endi 15 ta bor. Endi anchagina yetadi bu. Birinchi bo'lib udarni qilib olaman men. Shunda normalroq bo'ladi. Hozir biridan bersa tushsa kerak menimcha. Udargami? Tushdi, yaxshi. 100 rut berildi, bittalik beraman endi. Bittalikda udarga tushish, iltimos, tush udarga. Vah. Udarga tushsa juda ham zo'r bo'lar edi hozir. Yo'q. Darajasi hozir ko'tarilib ketyapti. Udarga tushmasa, vah. Udarga umuman tushmayapti, do'stlar. Darajasi ko'tarilib ketadi bu ketishda. Tezroq hozir udardan yuz chiqarish kerak hozir bularni. Vah, pastga tushyapti. Ya, buni bosib biz yaxshi omadli bo'ldi. Endi esa faqat fitness beramiz va kuchaytirib qo'yamiz buni. Yaxshi, bunda endi tepadan 600 chiqaramizmi yo'qmi endi bilmadim do'stlar bunda. Tezda kuchaytirishlarni berib yuboramiz. Video tezroq tugadi. Вообще STRga ko'p tushyapti, 97 bo'lib ketdi. 200 chiqarib qo'ysa STRdan 98. Oho. Bilmadim endi bundan tepadan 100 chiqara olamizmi endi yo'qmi. Hozir bundan bersa bo'laveradi. Hozir bitta bundan beramiz va tepadan tezligi va staminasi tushmoqda do'stlar va 90 reytingga ham yetdi. 5 tagina olmasi yetmas ekan. Hozir texnika bermaymiz. Mana do'stlar, juda ham ajoyib udar 100 holatda. Videoni shu bilan tugatamiz do'stlar. Videolar ko'proq chiqishi uchun like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. 400 taga attiga 9 ta obunachi qoldi do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar iltimos. O'sha videodan keyin aktiv kuchli bo'ldi, obunalar ko'paydi. O'shandan keyin hozir 400 bo'lib qo'yaylik do'stlar, iltimos obuna bo'lib qo'yinglar. Video shu bilan tugadi. Xayr, sog' salomat bo'ling.